Hurmatli obunachilar, ajoyib qo'zi mana. Urg'ochi qo'zilarimiz. Yanvar oyida tug'ilgan baquvvat qo'zilarimiz. Aka, nechi puldan deyapmiz? 4 milliondan. Qayerda qo'zilar? Cho'rchaniki. Mirobod tumani. Do'stlar, hammasi urg'ochi bu yerda. Qancha so'rayapti bozor? Kichkinasi bor, kichkinasi bor, 2,5. Ha. Bunisi? Bitta kichkinasi bor, 2,5. Ha, buni 2,5. Bozor bir joyga qancha? 2 million. 2dan so'rayapsiz bir joyga, ha. Bir joyga 2 milliondan so'rayapsiz do'stlar mana. Egalaridan 4 dan aytilyapti. Urg'ochi hammasi bir joyga. Yana bir bor assalomu alaykum. Hurmatli do'stlar, barchalarni kanalimizda ko'rib turganimizdan xursandmiz. 9-may sanasi bilan Samarqand viloyati Mirobod tumani Nurbuloq shaharchasining bozoridamiz do'stlar. Do'stlar, Eliya Ro'z YouTube kanalimizga chorva mollarimizni qo'ydik, bolali sigirlarimizni, qisir, bo'g'oz hammasini qo'ydik do'stlar, novvoslarimizgacha. Kirib, obuna bo'lib turib, layklarni bosib qo'llab turasizlar degan umiddamiz. Yangi kanalimizga mana qo'y qo'chqorlarni qo'yamiz do'stlar. Obuna bo'lamiz, videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rib borish imkoniyatlariga ega bo'lasizlar. Haftaning juma kuni, juma ayyomida bilan barchalaringizni chin qalbimizdan tabriklaymiz do'stlar. Sog' bo'lingizlar, xudo xohlasa mana videolarimizni boshladik. Sotilganlardan hurmatli obunachilar, aralash bu yerda urg'ochi qo'chqor aralash 3 oylik mana sizlarga. Bir joyga sotilgan 19 так 1 million 950 mingdan ketgan do'stlar mana. Qo'zi qo'chqor aralash hammasi 1 million 950 dan baraka yo'q degan do'stlar. Qo'chqor Ilhom aka. Bir joyga. Katta qo'chqorlarimizdan do'stlar savdo bo'lyapti mana. Akalarimiz savdo qilishyapti. 1,5. Pishak deyilyapti do'stlar. Mana dumbalarga ham e'tibor qilamiz. Qayerda qo'chqor aka bu? Stalin. Stalinniki. Ha. Necha so'radik aka? 1 million 200. 4 million 200. Aha. Necha bo'lsa beramiz? 4,5. Kelishtiramiz. Ha? 4,5 bo'lsa beraveramiz. Mana. Katta qo'chqorlardan do'stlar. 4 million 200 ga so'ralyapti. Bunisini qancha deyapmiz buni? Bunimi? Endi savdo qilamiz, 2,7. 2,7 deyapsiz. Ha. Bunisi ham mana katta qo'chqorlardan. Bozor qanday bo'lyapti, Sardor aka? Ha? O'tib beringmi? 4,5 bermadingiz. Qo'chqorimiz. Aha. Yana qo'chqorlardan do'stlar mana. Xudo xohlasa endi 1 yashar bo'ladi deyapti. 4,5 berilmagan. Nechi pul deyapsiz? 5. 5 deyapsiz. Aha. Mana. 5 million egalaridan aytilyapti. 4,5 million bozor so'ragan. Bo'ladi. Bo'ladi. Ha, tishlari toza ekan. 6 million so'm narx qo'yilgan egalaridan do'stlar, mana. Baquvvat qo'chqorchalardan 5,5 millionga berilmayapti ekan bu. Ha, 5,5 ga so'ralgan, ha? 5,5 ga so'ralgan ekan. Bular qancha bo'lyapti aka? Qancha? Mana o'zini. Ha, necha yosh bu aka? O'tgan yil. Ajoyib qo'chqor ekan. Nasllikka ham zo'r. Tish buzmagan. Ha, tish buzmagan. Ana shisha. Aha. Turkiya. Ko'rinadi, Bozor qancha so'rayapti? 7 million 300 so'rayapti. 7 million 300 ga chiqdi. 7 million, 7 million 300 gacha bo'ldi. Aha. Nechiga chiqdimi? 7 million 300 gacha so'ralgan. 300 gacha bo'lyapti. 7 million 7 million 300 gacha so'ralgan do'stlar. 10 million so'm egalari aytiladi. Bularni qancha deyapsiz aka? Bunlarni 4 dan. 4 dan, ha? Ha. Ko'zi bular. Bular qo'zali. Qancha so'rab bozor? O'zi 6,5, 7 ga qarab Bir joyga, ha. 6 7 milliongacha so'ralgan. Nomer qoldiramizmi aka? Yana bormi qo'chqor? Ha, xo'p. Telefon 6 million so'm so'ralayotgan qo'chqorimiz do'stlar mana. 2 yashar ekan. Yildirab baraka deyvering. Mana shuncha odam tomosha bir birinchisi. Yazma yo'q. Men shuni 6 million. Yo'q, orqasidan ko'rsataylik. Mana do'stlar. Mana shu qo'chqorimiz 6 million so'm so'ralyapti. 2 yashar ekan. 10 million aytyapsizlar. Egalari 10 million so'm aytilyapti ekan. 6 million so'm so'ralyapti. Yana qo'chqorlardan bugun qo'chqorlar ko'p tushgan ekan, ha? Mana ajoyib ranglari ham qop-qora ekan do'stlar. Dumbachalari ham ajoyib. Mana. Nechi pul deyapsizlar? 10 million so'm deyapti. 10 million so'm. Kelishamiz. Qancha so'rab hozir? 8. 8 so'radi. Qayerda qo'chqor? Yana ham yaxshi. Ha, o'zimizda do'stlar. Ham yaxshida mana. 8 millionga berilmagan. 2 yashar deydi. Mana shu bola so'rayapti 8 million. Shundaymi? Ha? Bozor qanday bo'lyapti aka? Bozor yaxshi bo'ladi. Mana qo'chqorlar ko'p tushib turgan. Sovliq qo'ylardan do'stlar. Ikki to'ganmi bular aka? Ikki to'ganlardan. Nechi puldan deyapsiz? 4 milliondan. Ha? Ikki to'ganlar. Bo'g'oz qisirli aniq emas? Suruvda yuribdi. Ha. Suruvda yurgan aniq emas deyapsizlar, ikkilar. Yaxshi qo'ylar ekan. 4 milliondan. Qancha so'rab hozir? 6 million bir joyga. Ishlar zo'rmi? 6 million bozor so'rayapti ekan do'stlar bir joyga mana. Ikki to'gan qo'yiladi. Kelishtirib beramiz, ha? Kelishtirib beramiz, ha? Qayerda qo'yiladi? Nurdimniki, ha, Nurobod tumani Nurdimniki do'stlar. Mana urg'ochida davom etamiz qo'zilardan do'stlar. Hali tug'magan bular, ha? Yo'q, hali umuman tug'magan. Hali yosh. Ha. Nechi puldan deyapti? 32 dan deyapman, kam bor. 3 million 200 dan. 27 dan so'rayapti bir joyga. Ha, 2 million 700 dan bir joyga so'ralyapti Mana do'stlar. 28 dan so'rayapti. Ha, 2 million 850 dan so'ragan. Ha. Bir yashar bormi bular? Bir yashar. Bir yoshdan oshdi aka. Bir yoshdan oshgan, ha. Mana do'stlar. Xohlasa kelishamiz deyapti. 2 million 700 dan bir joyga berilmagan. Qiyinda. Qayerda qo'ylari bular? Shernik. Yosh qo'zichalardan do'stlar mana. Qaysi urg'ochi? Bunisi urg'ochi, bular qo'chqor, ha? Var shuni ham toza olasan. Bir joyga so'rayapsizmi? Yo'q, mana bitta. Bittani. Nechi pul so'rayapsiz? 1 million 100. 1 million 100 mana bu qo'chqorchamiz so'rayapti do'stlar, yosh qo'chqorcha. Aka o'zi qancha deyapsiz? 1,5 bilan top toza bo'lsa olamiz. Ana, 1,5 bo'lsa, top toza bo'lsa beramiz deyapti qo'chqorchani. Sog'liq qo'yiladi mana so'ragan yurtdoshlar uchun bir to'g'ri sog'liq qo'yiladi. Bular bo'g'oz meni qisirmakan. Boladan ayrilgan. Boladan ayrilgan. Ha. Mana do'stlar, bolasidan ayrilgan bir tug'anlardan sizga. Nechi puldan aka? Qancha? Ishdan deyapmiz 28 dan so'rayapti. Aha. Ikki tish bor. Ikki tish. Aha. Ikki tish aka. Mana tishlari. Aha. Ha, ko'rsatamiz. 3 million 300 dan aytyapsiz. Qayerda qo'ylar? Qayerda qo'ylar? Mevali go'zal qishlog'i. Ha, go'zal. Go'zal kent, mevali. Aha. Aka bu qaysi kanal bu? Nurbuloq TV. Nurbuloq Uz TV. Qanchadan so'radik? 2 million 800 dan so'ragan. Aha. Ikki tishdan. Yana bormi? O'zi ishda qoldi. O'zi ishda qoldi. Ha, kelishtirib beramiz. O'ntayda. Ha, rahmat aka. Bolali qo'ylardan yana do'stlar mana. Bu dimchasi bor ekan, ha? Nima pulda u? 3 million 300 bo'lsa berib yuboramiz. Aha. Ha. Nechi pul so'radik? 2 million 800 so'radik. 8,5 Ha, 2 million 850. Nechinchi bolasi bu? Oxirgisi bo'lsa kerak. Nechinchilar? To'rtinchimi? To'rtinchimi? Ha, yoshi katta ekan. Ha. Aha. Qo'zilar qancha deyapsiz? 2dan. Urg'ochimi? Urg'och. Urg'ochilar, ha, necha oylik bular? Uchinchi oy ketyapti. Uchinchi oy, ha? Nechi pul so'radi? Unisini 19 ga bermadi. Qorasini, ha? 1 900 000 ga bunisi berilmagan, do'stlar, mana. Qo'zichamiz, ranglari ham qop-qora ekan. 2,5 milliondan kami bor, 6 oylik mana. Qo'chqorchalarimiz, do'stlar, junlari ham olingan, ajoyib dumbachalari ham bor ekan. Bozor qancha qildi, aka, buni? 5 600 000. Bir joyga 5 600 000 ga berilmagan ekan. Qo'chqorchalar. Xo'sh. 6 oyliklardan, do'stlar. 5 600 000 ga berilmagan ekan. Ikkovi yetti kam. Ikkalasini 7 million kam bor deyapti. 1 220 000 dan qilyapti, bermayapti. Bir joyga 1 600 000 deyapmiz. 1 600 000 mana egalaridan aytilyapti, do'stlar. 2 oylikmi bular? 2 oylik. Hammasi qo'chqorcha ekan. Yosh qo'chqorchalar. Qayerda qo'chqorlar? Nurobodniki mana, do'stlar. O'zingiz qancha deyapsiz? 16, 1 600. 1 600 000 dan aytilyapti, 1 320 000 dan so'ragan bir joyga. Ha, 1 320 000 dan so'ragan, berilmagan. Nechta bor bu yerda? 16 ta. 16 ta. Yana bormi uyda? Ha, boshqa yo'q. Aha. Mana, do'stlar, 1 320 000 dan berilmayapti ekan. Mana ajoyib qo'chqorlarimizdan yana davom etamiz, do'stlar. Qop-qora ranglarni e'tibor qilamiz. 6 oyliklaridan. Nechi puldan bo'ladi, aka? Mana buni 3,5 so'radi. 3,5 so'rayapmiz, a? O'zi qancha deyapsiz buni? 4 million. 4 million. Bo'lachi. Bu ashdan so'rayapti. Bir joyda 9, 9,5 ga beriladi. Bir joyga 9 500 000 ga berilmayapti ekan, do'stlar. Bularni 3 dan ham so'ragan ekan. Ajoyib mana qo'zilar. Xudo kelishtirib beramiz, aka. Kelishtirib beramiz. Ha? Bularni o'zi qancha deyapsiz yakka yakka? Bularnimi? 2,5 million. 2,5 deyapsiz. Hamza qarri qo'ylar yo'qmi? Hurmatli obunachilar, akalarimiz uylarida ham bor. O'zimizni Nurbuloq shaharchamizning Po'latchi mahallasidan nechi nomerlar? 94. 94lik. 86. 286. 51 86. 51 86. Aloqaga chiqib ko'ramiz, do'stlar. Maydalari ham bor ekan. Aloqaga chiqib ko'ramiz. 950 dan bermadingizmi? 950 dan berilmagan mana. Qo'chqorchalar, do'stlar, bular. O'zi qancha deyapsiz bular? Aka, 12 dan de. 1 200 000 dan. Aha. Ikkalasi ham qo'chqorcha ekan, yosh qo'zi qo'chqorchalar. Qo'chqorchami bu? Necha oyliklar bu? Necha? 1 yoshda. 1 yasharmi bu? Aha. Nechi pul deyapsiz buni? Qancha? 3 million, ha. Bozor qancha so'radi? 22 so'radi. 2 200 000 so'ragan. 2 200 000 so'ragan, do'stlar. Qo'chqorcha ekan bu. Ha, mana ikkovi qo'chqorcha, ha? Bular qo'chqor, bu urg'achi. Ha, qaysini oldingiz? Qaysini oldingiz? Bu ikkovini oldingizmi? Bu ikkovi olindi. Ha, bu ikkovi olindi. Ha. Siz sotdingiz. Ha, akamiz sotdi. Nechi pul ketdi ikkovi? Ikkovi nechi pul ketdi? 3 800 000. 3 800 000 ga baraka bo'pti, do'stlar. Bular qo'chqorchalar? Qo'chqor ekan. Ha, qo'chqorcha ikkovi ham mana, do'stlar. Barakasini bersin. Bozor qanday bo'lyapti bu? Bilmasam. Ha. Sotibdi, O'zi do'stlar. bozorga hozir chiqishim. Ha. Rahmat. Mana, do'stlar, xudo xohlasa bozor avjida. Aytib o'tamiz, do'stlar, katta mollarni Ilgar o'z YouTube kanalimizga joylaganmiz, do'stlar. Kirib ko'rsangiz bo'ladi. Bu kanalimizga obuna bo'lib qo'llab turamiz, do'stlar. Ona bola echkilardan, do'stlar, mana sizlarga. Qaysi bolasi endi buni? Mana bu shoxlar, nechi pul deyapsiz? 2 million kelishamiz. Nechinchi bolasi? Uchinchi bolasi. Bozor qancha so'radi? Bozor 13,5. 1 250 000 so'ralgan, do'stlar, mana ona bola echkilardan. Va uloqchalar qancha deyapsiz endi? 700 mingmi? Urg'ochimi? Takacha ikkovi, ha? Bozor qancha qildi? Bozor 600. Ha, 600 dan bozor so'ralgan, do'stlar. Bu ona bola echkimiz, qaytarib o'tamiz. 1 350 000 ga berilmayapti. Yana bolali echkilardan, do'stlar, mana ikkita bolachalari mana. Birinchi bolalarmi? Birinchi bolalar ekan, yosh echkilar. Nechi pul deyapsiz? 18 dan deyapti. 1 800 000 dan qancha bermadingiz? 14,5 dan beradi. Ha? 1 450 000 dan bozor so'ragan ekan. Mana bolachalar. Bolachalar urg'ochimi? Urg'ochi? Bolachalar urg'ochi ekan. Bir to'g'ri ichkilardan. 1 450 000 dan berildi. Bularchi, yakkami? Yakka. Ha? Bular 13 dan deyapti. 1 300 000 dan. Bular nechta tug'gan endi? Bular ikkinchi bolasi. Ikki tug'gan, ha, bular? Ha? Qancha so'radi? Bular 1 milliondan beradi. 1 milliondan berilmagan, do'stlar, bular. Echkilardan ko'rsatib o'tganmiz, do'stlar. Ha, mana ikki qo'chqorchi. Ikki. Qo'chqorchi, ha? Bular nechi pul oldingiz? 1 million 50 ta, to'rtovi bir. Ha, to'rttalasi bir joyda 1 million 50 dan. Bular urg'ochi ekanda. Bu ikki urg'ochi, bu ikki qo'chqor. Bu ikkosi qo'chqor. U 1 milliondan bo'ldi, ular ham urg'ochi. Bular urg'ochi ekan. Bularni 1 milliondan olibdi ekan, do'stlar, mana. Olinganlardan ko'rsatib o'tyapmiz. Qayerga ketyapti endi bular? Bu Yuksalish mahallaga. Ha. Yuksalish. Ha. Bozor. Ha. Kun ham ajoyib bo'lyapti, ha? Mana, do'stlar. Olinganlardan ko'rsatib o'tyapmiz. 1 600 000 dan olinganlardan yana mana. O'zi qo'chqorchalarimiz, do'stlar. Aka, bu kattasi qancha olinibdi? 1 700 000 kattasi. Ha. Mana bu qo'chqorchalar kichkinalari, do'stlar. 1 600 000 dan baraka bo'pti. Hurmatli obunachilar, yana olinganlardan mana sizlarga ajoyib qo'chqorchami hammasi? Hammasi qo'chqorcha ekan, do'stlar, mana. 2 oyliklardir. Qancha oldingiz, aka? 1,5 million. 1,5 millionga oldingiz. Mana shu 6 millionga to'rtta qo'chqorchamiz. Xudo olingan. Barakasini bersin, aka. Charchamazdir. Mayli, sog' bo'ling. Do'stlar, xudo xohlasa, mana Chorva bozoridan chiqdik. Bug'doy Makkaga yormalarni aytib o'tamiz, do'stlar. Assalomu alaykum, aka. Zo'rmi? Ishlar zo'rmi? Charchamayapsizmi? Bug'doylar lalimmi? Ha, lalim. Qancha bo'lyapti? Tonnaga 2800. Tonnaga 2800 dan. Ha? Kelishtirib beramiz. Yormasi qancha bo'ladi? Yorma tonnaga 3000 so'm. Ha? Ko'proq bo'lsa 3000 dan beraveramiz. Ha. 1 kilo, 2 kilo Ha. 3000 berasiz. Yo'q, qarang, bo'lsa 1 2 kilo kamroq olganga nechi pul bo'ladi? Ha, kamroqlarga 3000 so'm. 3000 2 kilo, 2 kiloga. Ha. Tonnaga 2800. Tonnaga 2800. Kepaklar qancha ekan? Kepak 75 ta. Kepaklar 75 ta. Yorma Ha. qancha? Makkalar qancha bo'ladi? Makka iso bor. Ha. Bu anavi bor. Misni bor. 5000 so'm, 5000. bor, 4,5 ming so'm. Ha, unisi 4,5 ming. Ikki xil variantda, do'stlar, mana. 4,5 5000 dan. Bu o'tkazilgandimi demak? O'tkazilgan. Bular nechi puldan? Bu 5,5 ming so'm. 5,5 ming so'm. Do'stlar, mana xudo xohlasa akalarimiz Nuroboddan kelishilgan narxlar, доставка lar ham bo'ladi ko'proq olsangiz, do'stlar. Nomerlar 77 ligida, 77 lik 295 36 36. Chiroyli nomerlarga aloqa chiqib ko'ramiz bu yoqda, mana. Onlar ham bor, do'stlar. Tandir so'ragan yurtdoshlar uchun mana sizlarga, do'stlar, 300 250, shundaymi? 250 dan 300 minggacha. Qayer tandirlar edi? Ulus, ulus. Ulusniki, Nurobod ulusniki. Доставка lar bo'ladi. Tek turmaydi, o'tin kam ketadi, ikkalam ishlaydi. Mana O'rnatib berish ham ichida. Kelishtirib beraveramiz. Ko'proq olsa kelishtiramiz. Ha, Aha. O'rnatib berishlar bor. o'rnatib berish. Ha, nechi edi nomerlaringiz? Ha. Nomerlaringiz nechi? Nomer 94lik 94lik 559 Aha. 51 96. 559 51 Доставка ham 96. qilib beramiz, joylashtirib. Aha. Aha. Aloqa Javob chiqursin. 100% kesak turmasligiga, o'tin kam ketishiga. Shirin shirin nonlar chiqaveradi. Ha, dahshat nonlari, somsalari, patirlari dahshat chiqadi. Yashang. Vodiy ustasi vodiy. Aloqa chiqaveradi. Ha, dahshat. Kelishaverasiz. Rahmat. Aloqa chiqaveramiz, do'stlar. Mana chorva mollarimiz uchun, do'stlar, somonlarimizni ham aytib o'tamiz. Arpa somonlar, ha? Ha, lalim mayda. Maydasida nechi puldan bo'lyapti? 20 ming. 20 000 so'mdan. Доставка lar qanday bo'lyapti? Доставка ko'proq olsa, доставка larni beradi. Kelishaveramiz, ha? 150 dan доставка beramiz. Aha. Beda пресс lar ham bormi? Beda пресс chiqmadi. Aha. Beda пресс lar nechi pul bo'lyapti? Beda пресс 30 sotildi, top toza beda. Toza bedalar 30 dan ketdi, ha? Ha. Dag'alashakchi? Dag'alashak 20 ming so'm. Dag'alashaklar 20 000 so'mdan, do'stlar, mana kimga kerak bo'lsa, nomerlarni aytib o'tamiz. Nechi nomer? 90lik 90lik 101 101 64 00. 64 00. Aloqaga chiqib qolamiz, do'stlar. Somon, dag'alashaklar bor. Xudo xohlasa, bedalam bo'lib qoladi, ha? Ha, bu hafta nasib qilsa ikkinchi o'rin boshlanadi. Bedalar ham bo'ladi, aloqaga chiqib ko'ramiz. Itlarga deb aytib qo'y, motorlarimiz ham bor. Ha, motorol xizmatlari. Ha. Nurbuloq shaharchamizda, do'stlar. Nomeringizni aytib qo'yingda. 30 ishlik. 30 ishlik. 282 282 82 07. 82 07. Ha, Rahim. Rahim akamizga aloqaga chiqib ko'ramiz, do'stlar. Motorol. 20 mingdan sotildi o'zi. Sotilib tugab ketdi 20 ming. Tugabdi, uyda bor. Uyda bor. Uyda bor, do'stlar. Mana o'tlarimiz. Assalomu alaykum bu. Zo'rmisiz? Qandaysiz? Charchamayapsizmi? Yam yashil. O'tlarimiz sotilib ketdi, do'stlar. Uylarda bor ekan bu. Nechi puldan ketdi dedik? 20 ming so'mdan sotilib ketdi. 20 ming so'mdan, ha? Ha. Sotilgan mana. Lalim somonlar aytding unaqa. Somonlar bor. Mana somon bor. Bug'doy somon chiqmadimi hali? Bug'doy somon ay lekin. Bormi? Mana bug'doy Yangi. somon. Yangi bug'doy somon. Nechi puldan? 18 dan beryapmiz. Pishi 18 dan. anavsi bo'lgan ichi nima edi? Ha. Ikkita ichida jantar bor, shunga nima qilib beryapmiz. Ha, mana. Bu maydon o'zi qilingan 20 ming so'mdan sotilyapti bo'lakka. Bu arpa somonmi? Arpa Arpaniki. Ha. Nechi edi nomerlar? 90lik. 90lik 2 2 270. 270 ha. Nechi? 98 53. Ha, 98 55, do'stlar. Arpa somon, bug'doy somon. Ha. Bidalar ham bor, ha? Ha, hashak ham bor. Ha, uni Tabiiy hashak. Aytdingmi? Bidalar ham bor. Uyda ham endi nasib Bo'ladi. ikki haftadan keyin bo'ladi-da. Hozir uncha o'sgan. Aloqaga chiqib ko'ramiz. 8 mingdan bovi, do'stlar. Qamishlarimiz mana sizga Katta Qo'rg'onniki. Bovlariga mana e'tibor qilamiz. 8 mingdan, ya'ni ko'proq olsangiz kami ham bo'ladi, do'stlar. Aka, ko'proq olsa kam bo'ladimi? 6,5 ming доставка. 6,5 ming. Доставка bor. Mana Katta Qo'rg'ondan akalarimiz. Nomerlar 94lik 281 32 17. Aloqaga chiqamiz, do'stlar. Hurmatli yurtdoshlar, qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. Yangi kanalimizga obuna bo'lamiz, do'stlar. Videolarni birinchilardan bo'lib kuzatib borasizlar. Birinchi Ilyar Uz kanalimizga, Ilyar Uz YouTube kanalimizga, do'stlar. Aytib o'tganimizdek, chorva katta mollarimizni qo'yganmiz, do'stlar. Kirib ko'rib, like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lamiz. Videolarni sizlar uchun davom ettirib boramiz. Barchalarga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Bizni kuzatishda davom etingizlar. Samarqand, Nurobod, Nurbuloq shaharchasining bozoridan video syomkalar bo'ldi, do'stlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.